Assalomu alaykum dastur ustivani kuzatib boruvchilar, bizani qo'llovchilar. Sizlarga bugun juda ham yaxshi video tayyorlashga harakat qilaman. Bizga masalan ko'p savollar tushadi. Masofadan qila olamizmi? Sizga qanaqa ishonsak bo'ladi? Shuning uchun masofadan qiynalmasligi uchun chiroyli video tayyorlaymiz. Buning uchun bizani qo'llab-quvvatlab, like tugmalarini bosinglar, kommentlarda o'z fikringlarni qoldiringlar va yana sizlarga qanaqa darsliklar tayyorlashamiz haqida kommentda qoldirsangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Xullas, bugun sizlarga eng kerakli narsalar haqida gaplashamiz. Demak, bizga agar sizlar bizdan uzoqda bo'lsangiz, kompyuteringiz bo'lsa, Windows sistema 10-11 lar qo'llab-quvvatlanadi. Demak, sizlarga ko'rsatadigan narsam kompyuteringizda eng birinchi narsaga nimaga ahamiyat beramiz? Kompyuterimizni antivirusiga ahamiyat beramiz. Ya'ni hozirgi Windows sistemalarida o'zining maxsus antivirusi firewalli bor. Demak, bu yerda virusli bo'lgan dasturlarni o'zi ajratib oladi va udalit qilib oladi yoki karantinga tiqadi. Sizlarda hammada mana shu yoqib bo'ladi. Buni atkulishit qilib qo'yamiz. Sabab ishlatadigan dasturlarimiz uchun kerak bo'ladi. Xullas, bu dasturlarni qaysi saytlardan olsak bo'ladi? Bu savolingizga ham javob berib ketaman. Albatta, bizga eng kerakli dasturlardan bittasi 3w3u.com. Buni 3u.com ham qilsangiz bo'ladi va Windows uchun dasturni yuklab olasizlar. Keyingi sayt esa airemualpro.com sayti. Bu Airemual Pro Premium Edition 2.0 versiyasini ko'chirib olasizlar. Payti kelib Airemual Pro Edition versiya raqami o'zgarishi mumkin, lekin mana bu nom o'zgarmaydi. Xullas, videoni yuklab olamiz. Yuklab olishi bossak, mega.nz saytiga yuboradi bizani. Va bu yerda skachat tugmasini, agar siz inglizcha bo'lsa, download tugmasini bosasizlar va ko'chirib olasizlar. Keyingi saytimiz esa bu saytdan faqat bizning dasturchilarimiz, ya'ni bizning hamkorlarimiz foydalanishadi. Keyingi videolarda buni ko'rsatib va tushuntirib o'tib ketaman. Hozir bizga oddiy yuzlarga mana mashina ikkita dastur kerak bo'ladi. Va agar siz tushunmasangiz, ko'pincha AnyDesk bering desam, nima u deyishadi. Shuning uchun masalaga AnyDesk haqida ham to'xtalib o'taman. AnyDesk.com saytiga kiramiz va skachat qilib olamiz dasturni va AnyDesk ustanovka qilgandan so'ng mana buni bosamiz. Buni bosganimizdan so'ng mana buni ustiga, mana ko'rayotgan uzun raqamlarning ustiga bosamiz va Telegram orqali bizga yuborsanglar, biz kompyuteringizga ulangan holatda qilib berishimiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, ustiga bossa kopirovka, ya'ni nusxa olyapti, ya'ni bizga keyin Telegram orqali yuborasizlar. Keyingi etapimiz esa ushbu dasturlarni ustanovit qilish bo'ladi. Ustanovka tugmasini bosib turib, mana bu yerga ptichka qo'yib, installni bosib olishimiz kifoya va dastur o'rnatiladi. O'rnatilgandan keyin uni ichiga kiramiz. Ichiga kirganimizdan keyin yana qiladigan ishimiz bor, instrumenti bo'limiga o'tib, utility iTunesni bosamiz. Isprovit drayveri bosib yuboramiz. Bu bizga nimaga xizmat qiladi? iPhone'imizni kompyuter uchun ulash uchun juda ham muhim. Va Airemual Pro dasturimiz arxiv holatida bo'ladi. Arxivdan chiqaramiz. Arxivdan chiqarganimizdan so'ng Airemual Pro dasturini ichiga kiramiz. Va iPhone'imizni chek qilamiz. iPhone'ni chek qilish qanaqa bo'ladi deb ko'p bilmagan yuzlar savol berishadi. Men buni juda ham yaxshi tushunaman. Sizlar dasturchi emassizlar. Bu gaplar ham, so'zlar ham sizlar uchun yengillik bo'lishi mumkin. Mana shuning uchun sizlarga chekka ham o'rgatib o'taman. Mana hozir dasturni ochganimizdan so'ng iPhone iCloud holatida bo'lsa, mana cheking ketyapti. Ko'rasizlar. Mana endi sizlarga ko'rsatib beraman. Mana bu yerda aktiv holatida emas. Versiyamiz 17.5.1 versiya. Xullas, bu yerlarni keyingi darslarda bu dastur haqida o'rgatib o'tib ketaman. Demak, hozirgi holatiga keladigan bo'lsak, your device is support for o'sha protsessor nomerlarni aytadi, signal bypass. Demak, sizni hozirgi ulagan telefonimizni sim karta ishlaydigan qilib bypass qilish imkoniyati mavjud. Contact your provider to register your serial number and wait for
to be ready. Xo'p, xullas aytmoqchiki, administratorga ular o'sha provayderga bog'lan va qurilmani seriya raqamini ro'yxatdan o'tkazgin deyapti. Ya'ni bizga bog'lansanglar biz bu iPhone'larni seriya raqamini ro'yxatdan o'tkazib beramiz. Bu qanaqa amalga oshadi? Bizga bog'lanasizlar. Mana bu seriya raqam ustiga bitta bosasizlar va Telegram orqali bizga yuborasizlar. Mana o'rtoqlar, tasavvur qilinglar, Telegram zanlichkamizni shuni yuborasizlar. Xo'p, keyin to'lovlarni amalga oshirasizlar. To'lov amalga oshirilgandan so'ng, bizda registratsiya o'tganidan so'ng 3-5 ish kunini etadi bizga va progressga o'tadi. Progressga o'tganidan so'ng biz sizlarga xabar beramiz, tayyor iPhone'ingizni bitta tiqib tekshirib ko'ringlar deymiz. Tekshirilgan holatda hozir mana bizda ro'yxatdan o'tgan iPhone 13 Pro'imiz bor, shuni ko'rsatib beraman. Xo'p. iPhone'ni Wi-Fi'ga ulangan bo'lishi shart. Tili ingliz tilida bo'ladi. Ingliz tilini tanlab, United regionni United qilinglar. Bu ishimizni samarali tugashiga olib keladi. Demak, United tanlab, men hozir 13 Pro'ni Wi-Fi'ga ulab olaman. Bu ham eng oxirgi versiyada. Hozir men iPhone'ni uje Wi-Fi'ga ulandim. Xo'p, xullas mana ko'rib turganingizdek, bu o'zi Koreya regioniga tegishli ekan. Wi-Fi'ga ulab oldim. Xo'p, bizda ro'yxatdan o'tgandan so'ng qanaqa holatda turadi? Boya ko'rganingizdek, is support deyotdi. Demak, qo'llab-quvvatlaydi, buyurtma berdi deyotdi. Hozir buyurtma uje bajarilgandan so'ng, registratsiyadan o'tganidan so'ng mana ko'rayotganingizdek A12+ uje signal bilan va seriya raqamini ko'ryapsizlar va ko'rsam yashil bo'ldi. Aktiv tugmasini bossak, uje 2 daqiqada bizani iCloud'imiz aktiv bo'ladi, ya'ni qulfdan chiqadi. Bypass ma'nosi o'zi chetlab o'tish. Xo'p, xullas men sizlarga ko'rsatib o'taman. Haqiqatda iCloud ekanligi haqida. Xo'p. Bizga mana bu player kerak bo'ladi. Juda ham qulayliklari ko'p. Foydalanish tavsiya beraman. Mana o'rtoqlar, iPhone iCloud holatida ko'rasizlar. iCloud holatida F'dan boshlanadi. Demak, biz uje jarayonni boshlaymiz. O'rtoqlar, xo'p. Endi hozir mana ochgan uchun boshqatdan ochamiz. Dasturni boshqatdan ochib, aktiv tugmasini bosib olishim kifoya. Uje. Bitta narsani esingizdan chiqarmanglar, Wi-Fi ila stabilni ishlab turish shart. Demak, men aktiv tugmasini bosaman va iPhone'imiz 2 daqiqa ichida polning full bypass bo'ladi. Uje jarayon boshlandi. Juda ham oson. Qiyin emas. To'g'ri yo'q, shu videolarimizni ko'rib amallarni to'g'ri bajarsanglar tushunib yetasizlar. Bu keyin birinchi o'zingizlarning ishingiz qo'limdan nimadir kela oldi degan tushuncha bo'ladi, o'zingizga zo'r motivatsiya bo'ladi, o'rtoqlar. Qaytarib o'tamiz, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida bizga like, kommentda fikringizni qoldiringlar.
o'rtoqlar, shunga qarab biz xudo xolasa sizlarga yaxshi-yaxshi videolar qilishga harakat qilamiz. Sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar, sizlarni yaxshi-yaxshi fikringlar biz uchun muhim. Ana endi ikkinchi marta o'chi yongandan so'ng iCloud'imizda to'laqonli, ya'ni full bypass bo'ladi. Bu endi 100% ishlatish huquqiga ega bo'lamiz. Mana hozir bizga yetyapti, sana uje qurilma aktiv holatida eslatma yetyapti, full bypassligini va botda nima desa bo'ladi? Qurilmani uje updatelari, reset, ya'ni hard resetlari, ya'ni zbroslar o'chib ketdi. Yop qo'yildi, to'g'rirog'i. Hozir bizani iCloud'imizni aktiv holatida mijozimizdan tabriklaymiz. Bemalol endi full bypass bilan ishlata oladilar. Hosilligi ko'rsatib beraman endi. Instrument bo'limidan mana mamni ham bossak bo'ladi endi. Kelinglar shuni bosmay, mana endi tinchkini bosib qo'ya qolay. Juda ham chiroyli ko'rsatdi. Hosilligi kerakli narsani yana o'rgatib o'tib ketaman. Xo'p, mana o'rtoqlar qaranglar. Hozir aktiv bo'ldi, bypass bo'ldi. Ana endi generalni nastroykaga kirib turib, Wi-Fi o'chirib qo'yaman. Update o'chirib qo'yaman. Ya'ni prosta blast life bo'ladi, mana qisil bo'lib, odam asabiy tergan, yani kimlargadir yoqmaydi shu. Xo'p, endi bizni tilini ruski qilib beraman. Endi mijoz o'zi ham qilsa bo'ladi. Hozirgi paytda ko'pchilik bilmaydi. Agar yosh kattalar bo'lsa qiynalishadi shuning uchun. Ishlatishlariga osonroq qilib beraman. Xo'p, endi. Premium. To'la tayyor. Video yoqqan bo'lsa like tugmalarini bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Dasturus TV dan uzoqlashmanglar. Videoyimiz manfaatli bo'ldi deb o'ylaymiz.